qilmay turgan ekanman. Yaxshi bo'ldi, boshidan nimaroq qildik. Mana STC aytib yana bir marta aytib o'taman. STC indikator bizga yordam beradi. Buni nastroykasidan hech narsani tegmaymiz. Mana bu yerda ochasizlar. STC, ya'ni mana ki STC indikator a better MACD ochiladi. Mana bu yerda bizda mana bu ko'rinishda chiqadi indikator. Bu indikatorimizda input style hamma narsasi bir xil, hech narsasini o'zgartirmaymiz. Shu menu qanaqa bo'lsa, shunaqa holatda foydalanamiz. Bunda biz bitta qaytib tushuntirib o'ta. Bunda biz qachon kiramiz? Qachonki bizga qizil yonganida pastga kiramiz, yashil yonganida tepaga kiramiz. Ya qizil yonganida pastga, yashil yonganida pastga. Qachon bunga kirmaymiz? Qachonki mana bunaqa yarim holatlarda, mana bunaqa yarim joylarda, mana qarang, yashil yongan yarimidan tepaga agar mana bunga ishonib kirganimizda bizni nima qilardi? Kuydirardi. Shuning uchun buni yarimida emas, yashil yonish kerak pastidan, qizil yonish kerak tepadan. Qizil yonish kerak tepadan pastga ketdi, mana yashil yondi pastdan tepa. Endi buni qarang, buni biz nima qilamiz? Ya'ni bu indikatorni o'ziga, misol uchun ishonib kirganimizda, mana boyna xuddi shuni gapirib o'tayotgandik. Mana bu yoqqa kirardik, misol uchun mayli, bizda unchalik foyda bilan chiqib ketmasdik. Yana bitta yashil yondi, mana qarang, yashil yonyapti mana bu yoqda. Lekin biz mana bu yoqqa kirmaymiz. Nima uchun? Chunki bizda bitta candle hech bo'lmasa yopilish kerak, confirmation bo'lish kerak. Confirmation bo'lgandan keyingina biz kiramiz. Uji bunisiga kiramiz. Ya'ni bunisiga confirmation bor. Ya'ni bizga mana bu yoqqacha o'sib bergan bo'lardi. Mana bu yoqqacha 040 040 ga kirganimizda edi, bizga uch birdaniga qizil yonyapti uch mana bu yoqda. Biz nima qilgan bo'lardik? Chiqib ketgan bo'lardik kam foyda bilan. Bunga qaytib kirganimizda ham edi, misol uchun mana bu yoqqacha uch bizga mana bu yoqqa uch yashil yongan bo'lyapti. Mana bunda ketyapti, yashil yongan bo'lyapti. Oddiy market struktura bo'yicha ham qarasangiz, uch bizga nima qilyapti? Pastga ketyapti, tepaga. Yana bitta past bizga yo'q bo'lgani uchun market struktura tepaga buzilayotgani uchun ham uch bo'ldi. Biz bilamizki, uch pozitsiyadan chiqib ketamiz. Biz mana bu yoqdan kirganmiz. Qo'rqmasdan mana bu yoqdan chiqib ketsak ham to'g'ri kam foiz bilan chiqib ketgan bo'lamiz. Zato biz zararda bo'lmaymiz. Shu indikatorni o'ziga ham. Lekin bu indikatorimizni biz yanada misol uchun nima qilishimiz mumkin? Rivojlantirishimiz mumkin. Qanaqa rivojlantirishimiz mumkin? Endi o'zingizga savol bering. Bu qanaqa rivojlantirasiz? Nima qilasiz? Konechno, biz sizlarga shuncha darslik o'tilyapti, shuncha narsa o'tilyapti. Biz shuncha darsni bilamiz, narsani bilamiz. Bizda bilamiz. Biz o'tgan darslarimizga bog'liq, misol uchun biz mana bu yoqda bilamiz, demand turibdi. Mana bu yoqda bilamiz supply turibdi. Endi o'zingizga savol bering. Endi bu savol misol uchun bir soatlik qarayapsiz. Siz endi mana buni mana bu joyiga misol uchun sizga yashil yonga mana bu tasavvur qiling, bu indikatorimiz mana bu yoqqa keldi, bizga yashil signalni beryapti. Mana bu yoqqa beryapti. Lekin mana bu yoqqa na ketyapti-da, bizga mana bu yoqqa yashil signalni beryapti. Yana bunda ozgina pastga ketyapti. Yana mana bunda ketayotgan payt bizga yashil signal beryapti. Endi o'zingizga savol bering. Bu aqlli qarormi? Endi biz resistantga turgan paytimiz, vabshata demandga turgan, supplyga turgan paytimiz, resistantga turgan paytimiz indikatorga ishonishimiz kerakmi, ishonmasligimiz kerakmi? Konechno yo'q. Resistantni nima buzolmaydimi, ustoz deyishingiz mumkin. Yo'q, resistantni buzishi mumkin. Lekin bizda nima bor? Bizda plan bor, bizda yo'nalish bor. Biz o'zimizni yo'nalishimiz bo'yicha yurishimiz kerak. Yurishimiz kerak. Nima uchun? Chunki biz resistantda traderlik sifatida biz resistantda hech qanaqa nima qilmaymiz. Ya'ni resistantga buy qilmaymiz. Resistantda doim biz nima qilamiz? Sell, supplyga, supportga buy. Shuning uchun biz bilamiz, mana bu yoqqa ishonch bilan biz nima qilamiz? Kirsak bo'ladi. Ya'ni minimum indikatorga ishonamiz. Qachon? Bu indikator biz bilan supplyga turibdi. Resistantga turibdi. Biz nima qilamiz? Mana bunga ishonsak bo'ladi. Pastga tikardik. Mana bu yoqda bizga foyda qiladi. Ya'ni necha foiz foyda qiladi? Mana shu yoqdan shaqacha bir soatlik chartga kirganimizda ham почти 8% foyda qiladi. Biz bu STC'ni o'ziga mana bu yoqdan misol uchun yashildan mana bu yoqda kirardik. Mana bu yoqda yo'q, mana bu yoq, mana bu yoqda aytyapti. Bu yoqdan kirardik. Bu yoqqa kirganimizda mana bu yoqqa kelyapti. O'sha mana teparoq kelganda qizil. Biz mana bu yoqdan o'sha nima qilardik? Chiqib ketgan bo'lardik. Biz foyda qilardikmi? Yo'q, umuman. Почти kam, juda ham kam. Zato nima bo'lmasdik, zarar qilmasdik. Biz bilamiz, bunga kirmasak ham bo'ladi. Chunki yarmi uji yana buy qilmaymiz. Nima uchun? Chunki hali beri biz o'rtada turibmiz. Ya'ni middle supply bilan nimani demandni o'rtasida turibmiz. Demand bilan supplyni o'rtasida turganmiz. Biz treyderlar nima qilamiz? Sabr qilamiz. Chunki range holati bo'lishi mumkin. Mayli, bu oqishga oqaversin, bu qilishga qilaversin. Biz chunki bir soatlikni qarayapmiz. Uzoq muddatni ko'zlayapmiz. Biz 5-6% biz nima qilamiz? Lekin mana bu yerda supplyga keldi, demandga keldi. Demand bor, mana bu yoqda support bor, bilyapsiz, necha kundan beri mana bu supportlar zo'r support bo'lgan, misol uchun mana qarang, support point, mana bu yoqlar support zona, demand zona, ya'ni demand bo'lgandan keyin bizga STC nima deyapti? Davay, sotib ol deyapti, zo'r. Biz mana bu STC ga qarab ishonib, mana shu yoqda o'ziga ham kirganimizda bizga necha foiz qilib berardi? 480, ya'ni 5%. 20x bilan kirsangiz ham sizga qancha pul qilib beradi?
Endi buni indikatorda back test, ya'ni back test degani orqaga qarab simamlar qarang, mana qizil yongan. Qizil yongan, qizil pastga. Foydami? Yashil yondi, tikardik mana bu yoqqa tepa past, lekin foydada baribir. Mana bu yoqqa qizil yondi misol uchun, mana bu yoqqa kirgan bo'lardik. Pastga, tepa mana range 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 biz ishmo hozirchalik nima qilmay turibmiz, mana bu yoqda yashil yongani uchun chiqib ketardik, lekin baribir biz nima qilar? Range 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 range, lekin mana bu yoqda qizil chiqqani uchun pastga. Shuning uchun baribir hammasida foyda bo'ladi. Bu indikator juda ham zo'r ishlaydi, sababi bu magdini bonagi ichiga nima kirsangiz, mana lens, fast lens, mana slow lens deganlari bor, ya'ni bu boshqacha qilib o'lchangan, ya'ni magdini tushunmaganlar uchun foydali tomoni juda ham ko'proq. Buni yanada misol uchun nima qilish uchun buni aytayotganimda shu markaz strukturaga doim e'tibor berasiz. Ya'ni ko'r-ko'ron indikatorni misol uchun bir xil aytadiki, men indikator bilan ishlamayman, menga indikator tutda, men uni yo'q, indikatorda ham o'ziga foydali tomoni bor, lekin indikatorni qanaqa ishlashni bilish kerak. Ishlashni bilmagan odam u konkret yomonlayveradi. Kimdir mikrofon ochiq, muhitni mikrofoningizni o'chiring. Mikrofoningiz ochiq turibdi. Shuning uchun bu market strukturalarni doim bilishimiz kerak, bunga tikish uchun yo buna indikatorni qachon, qayerda ishlatishni bilishimiz kerak birinchi navbatda. Hammachi. Так, buni endi qarang, buni bildingiz. Yanada buni nimaroq qilish, zo'rroq takomillashtirish deymizmi, zo'r qilib deymizmi, boshqacha yanada ko'proq ishlatishimiz uchun biz buni nimadan foydalanamiz? Biz indikatorga kiramiz. Oddiy email, mana 4, mana 4 email tushuntirgan, oddiy email tushuntirganimizda mana bu emailga kiramizda biz faqat nima qilamiz? 200 ni qoldiramiz. Ya'ni bu 200 ni qoldiramiz. Mana buni o'chiramiz, buni o'chiramiz, buni o'chiramiz. Biz faqat 200 ni qoldiramiz. Mana 200 ni qoldirganimizda bizda nima bo'lyapti? 200 bo'yicha 1 soatlik chartga qarasangiz, biz faqat bu indikatorda shortiga qiziqishimiz kerak. Nima uchun? Chunki indikator 200 emaildan pastga bo'lganda bizda market slowman, ya'ni bozor sindi deyiladi. Faqat pastga kir, pastga kir, pastga kir. Biz qachon kiramiz? Mana ko'p kishi aytadi bizga, ustoz faqat shortga qiziqasiz, shortga qiziqasiz. Yo'q, shortga qiziqmayman, chunki market buzilgandan keyin uje shortdan boshqa narsani ko'rmaysiz-da. Uje buy qilish ahmoqlik, chunki market struktura hali ham pastga. Endi qarang, buni biz qiziliga, mana bu yerda misol uchun qizil chiqyapti. Mana bu yerda qizil chiqardi. Biz kirardik, mana bu yerda kirardik, foydada misol uchun bo'lardi. Yashil yonsa ham biz nima qilardik? U pozitsiyadan prosto chiqib ketardik. Bu degani pozitsiyani xohlasangiz chiqib keting, xohlasangiz stop lossingizni misol uchun mana bu yoqdan misol uchun turibdi, mana bu yoqdan siz kirdingiz. Mana bu yoqqa kirdi, stop lossingiz mana bu yoqqa turibdi. Siz targetingiz misol uchun kelyapsiz, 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 kelyapsizda, kelayotgan paytingiz xohlasangiz oddiy 200 emailni o'zi bilan boring. Ya'ni mana qilib pastga surib, pastga surib, pastga surib, pastga surib kelaversangiz, nima qilasiz? Siz mana bu yoqqacha kelaverasiz, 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 kelaverasiz. Mana bu yoqqa sizni uje stop lossiz ishlagan bo'lardi. Mana bu yoqda o'zida, ya'ni mana shu yoqda o'zida siz stop lossiz uje nima qilgan bo'lardi? Ishlagan bo'lardi. Ya'ni siz birinchi mana bu yoqda kirdingiz, mana bu yoqqa chiqishingiz kerak. Lekin siz oddiy 200 email bilan ergashib borganingiz uchun trail stop deydi. Ya'ni poyezd bo'lib ergashib borganingizda 200 email bilan siz buni qayerdan yopgan bo'lardingiz? Agar mana bu yoqdan siz mana bu indikatorni o'ziga yopganingizda edi, siz 7 poyezdni ushlagan bo'lardingiz. Mana deysiz, yaxshi bo'ldi, yomon pul emas. Lekin siz oddiy 200 email bilan follow qilganingizda, ya'ni ergashganingizda siz qayerga yopgan bo'lardingiz? Siz uch mana bu yoqda, mana bu yoqqacha yopgan bo'lardingiz. Bu degani 11%. To'g'ri, misol uchun qisqa muddat ichiga 7%ni birdaniga jumlab olib, undan ko'ra mana bu yoqqa nima qilib, mana bu yoqdan yana kirib, bu yoqdan yana misol uchun chiqib ketib, mana bu yoqdan yana kirganingiz, mana bu yoqdan yana chiqib, mana bu yoqdan yana kirganingiz, mana bu yoqdan yana chiqib, misol uchun mana bu yoqqa kelgan, yana kirganingiz yaxshi. Lekin trail stop qilganingiz u undan ham yaxshiroqki, shuning uchun meni pozitsiyamda misol uchun ko'pdi. Men nima qilaman? Misol uchun 4 soatlik mana bu yoqda 1 kunlikda misol uchun qaraymanda, buni hali 200 emailgacha kelishi bor. Shuning uchun men misol uchun mana bu yoqqa kirdimmi, ustoz hali ham yopmadingizmi deydi. Yo'q. Nima uchun yopaman hali 200 email kelgani? Menda mana bu target umuman unlimited turibdi, stop lossim mana bu yoqda misol uchun meniki kirilgan. Men nima qilaman? Mana shu orqali boraveraman, boraveraman. Bu 200 email mana bu yoqqa kelib, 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 kelib misol uchun kelaversa trail qilib boraveraman. O'zi uraveradi agar tepaga mabodo ketib qolib uradigan darajada bo'lsa. Lekin mana bu yoqqa kelganda misol uchun nima deydi? Mana bu yoqqa kelganda men misol uchun foydamni yechmaganman. Mana bu yoqqa misol uchun tushdi, yechmaganman. Tepaga ko'tarildi. Mana bu yoqqa chiqganda ham yechmadim bilsalaring. Undan keyin ham tepaga mana shu yoqqacha ko'tarildi. Men pozitsiyamni yopganim yo'q. Chunki men pozitsiyamni agar mana yana ozgina teparoq ketganda keyin yopardim. Muhiddin, biron gapingiz bormi? Mikrofonni yoqaveryapsiz. Yo'q, yo'q, mimo uzr.
avtomatik yo'q. Yo'q, ochib qolyapti mana xalaq beryapti boshqalarga. Tak, mana bu yoq qarang, yana misol uchun men nima qilganimni yo'q, baribir yopmagan bo'lardim. Yana pastga mana darishga ketib qoldi. Hozir ham misol uchun aytish mumkin, siz yopdingizmi? Yo'q, men yopmayman. Qachon yopasiz? Xo'p, qachon trail stopimni kiysin? Xo'p, shunda mayli trail stopimni ursin-da, keyin yopilsin o'zi. To'g'ri, misol uchun mana bu yoqqa yopsangiz ko'proq foyda emasmi? Lekin men sizga aytaman, bu yoqda yopganimdan ko'ra men yana ketsa yanada ko'proq undan ko'ra foyda emasmanmi? To'g'ri, foydasi shuning uchun men 200 emailga follow qilaman. 1 soatlik bo'ladimi, 45 minutlik bo'ladimi, 30 minutlik bo'ladimi? Siz nima qilishingiz kerak? Trail stopga follow qilishingiz kerak. Kimdir ishlaydi ko'proq uzoq muddat, mayli, to'g'ri, misol uchun kimdir qisqa pulni xohlaydi, tezroq pulni xohlaydi, trail stopga kirsin, pajalista. Lekin men ko'proq muddatga undan ko'ra chartni ko'p qarashdan ko'ra ochib qo'yaman, shu bilan umuman misol uchun chartimni o'chirmayman, chartimga umuman kirmayman, bemalol yuraveraman. Misol uchun ko'chadami, boshqa joydami, oila davrasidami, misol uchun yuraverasiz. Nima qilmaysiz? Har doim chartga qaraysiz, bo'ldi. 200 emailingizni urmadim, haligacha pozitsiyangiz ochiq, soqqani qilaylik. Endi qarang, yo mayli, o'rtada misol uchun mana bu yoqqa keldim, o'rtada pul yechib olsangiz, u ham misol uchun bo'ladi, unaqa rol ham. Shunga o'xshab mana bu yoqda biz e'tibor beramiz. Kichkina time frame'da 15 minutlikda ishlayapsizmi? Bu 200 emaildan tepagami faqat bayga qiziqasiz, 200 emaildan pastgami faqat shortga qiziqasiz. Mana shuni o'zida ham. Bunga qachon shu bay mana bu yoqdan olishni qachon qilamiz? Biz baydan olishni biz faqat mana shu indikator yordamida bizga yordam beradi. Ya'ni bizga mana bu indikatorimiz pastroqda ol deyaptimi, biz sotib olamiz. Qachon 200 emailga o'tganda mana bu yoqda o'sha aytyapti bizga. Mana bu yoqqa aytyapti o'sha. Mana bu yoqda edi, mana bu yoqda biz shortga qiziqishimiz kerak edi, lekin biz kirmadik. Mana bu yoqqa tepaga ketib qolgani uchun 200 emailda endi biz faqat bayga qiziqamiz, lekin biz aytganimizdek o'rta, mana bu o'rta qismlariga bayga biz kirmaymiz. Qachonki pastda bo'lmaguncha. Bunga misol uchun kirmaganimizda ham bizga hech qanaqa nima yo'q, mayli kutib turardik, yana misol uchun pastga kelardi, mana bu yoqda bizga buy deyapti. Mana bu yoqdan biz sotib olgan bo'lardik, ya'ni mana bu yoqdan biz long, mana bu yoqdan ochgan bo'lardik. Bu ham qizil yonyapti, buni ishonamizmi qiziliga? Yo'q, ishonmaymiz, bemalol nimamizni ushlab turamiz mana bu yoqqa trail stop qilib. I dalishi qizil bilan boraveraman-da mana bu yoqqa kelganda o'zi meni nimamda uradi. To'g'ri, misol uchun mana bu yoqqa kirganimda mana bu yoqqa urganida ham edi nimagacha 2% ni urardi, lekin men mana bu yoqqa chiqib ketganimda bu safar 5% urgan bo'ladi. Shuning uchun aytyapman, buni xohlasangiz trail stop qilib keting, xohlasangiz agar daromaddan siz qoniqyapsizmi, 5% 6% siz uchun normalni pulmi, siz bemalol pozitsiyadan chiqib ketavering, u hech kim sizni urishmaydi. Nima uchun trail stopga bormading? Eh, bekor chiqib ketibman, tuda sud, unaqa gap kerak emas, bo'ldi, chiqib ketdingizmi, zato главныйsi nima u? Siz foyda bilan chiqib ketdingiz, zarar bilan chiqib ketganingiz yo'q-ku. Endi buni qarang, xo'p, endi hozirgi nimada siz buy qilishingiz kerakmi? Yo'q, mana bu yerda e'tibor bersangiz, mana bu qizil chiqdi. Mana bu yerda mana e'tibor beramiz, qizil chiqdi. Bu yerda hozirdan endi sell qilasizmi? Yo'q. Nima uchun sell qilmaysiz? Birinchi navbatda emaildan 200 da chiqib turibdi, lekin 200 email bilan bunga ishonasizmi? Yo'q. Men mana bunga hozir ko'proq ishonasizmi? Ha, nima uchun bunga ko'proq ishonasiz? Chim 200 emaildan ko'ra buyga qiziqish kerak-ku. Chunki biz nimada turibmiz? Ya'ni resistantda turibmiz. Bu Bitcoin pastdan tepaga ketdi. Biz resistantga endi ko'pincha yaqin boryapmiz-ku. Orada nima bo'ladi? Bitta retest mana bu yoqqacha bo'lib, keyin mana bu misol uchun shu qizilni mana bu yoqqacha qiladi-da, keyin mana bu yoqda ya'ni yashil yonib davom ettiradi balkim. Shuning uchun uni hech kim bilmaydi, ya'ni bozorda kuzatgan holda, ya'ni chunki biz 15 minutlik time frame'da qarayapmiz. Mayli, mana buni o'zida ham kirganimizda, biz mana shuni o'zidan kirganimizda ham bizga 6% bu degani 20x bilan kirganingizda ham 6 kere 5 30 bo'ladimi? 30 6 kere 5 bo'lsa ham, yo'q. 300% bo'ladi, to'g'rimi? 20 bilan kirganingizda ham 300%, 100 dollar misol uchun tikkanizda 300 dollar pul bo'lardi. Mana bu yerda necha soat bu degani 11 soatni ichiga, po-moyim 200-300 dollar daromad qilishingiz bu yomon emas. Chunki nima deydi, bir xillar aytadi, men foyda ko'rmadim, yo bo'lmasam kursimizni yomonlash, yo bo'lmasam qanaqadir nima deydi, kursni hozir men to'lolmayapman, tuda suda. Yo'q, mana bu yoqda misol uchun uyalasiz, misol uchun shu kursni shuncha pulga o'qiganingizga, hali keyinchalik mana shuncha narsani bilganingizdan keyin tekinga nima qilingan ekan deb misol uchun o'zingizga hali ko'p aytasiz u narsani. Bu narsa nima uchun mana shuncha narsa bor ekan, ustun nima uchun ishlamayapti? Ular dangasa, ular qo'pol bo'lsa ham ko'chadan bir ish kelmaydigan insonlarni gapi u. Shuning uchun u hamma bir odamlarni gapi, bu narsasi shundan ishlayotgan. Mana shuni o'zidan, mana qarang, mana shuni o'zidan shuncha, mana back test qiling, ya'ni orqaga qayting, mana
Biliyorum, mesela 15 minutluk içige 2 yılga borun kerek bolsa, orqaga bor, mana shuni aytding chi, mana shu nechta xato qilgan ekan. Mana shuni o'zi nechta narsani ko'rsatgan ekan. Bu 100 100 ta misol uchun mana shu yerda trade qilgan bo'lsangiz, kamida 80 ta 90 tasini to'g'ri qilgan. Hammayli misol uchun mayli mana bu yerda shuning uchun aytaman, risk managementni qilgan qoldi misol uchun akkauntingizda 1000 dollar plus bormi? Siz 1000 dollar plus bormi? Siz jinniga o'xshab misol uchun 4000 dollar tikasiz. Nima bo'lib, STC aytayapti-ku ertaga bu STC ham misol uchun parod qilishi bor. Market struktura ham parod qilishi bor. Bu bozor bu. Risk managementni olmadingiz, mana bunaqa bang bo'lgandan keyin ertaga kuyib qolganingiz, lekin 1000 dollar yo'qmi? Keyin nima yomon? Keyin biz yomon, keyin Mumbai yomon, yo bo'lmasa men o'qitganim yomon, noto'g'ri. Yo'q. U o'zini aybini o'zi bilmayapti. O'zi likvidatsiya qildi. Lekin mana bu yoqda 1000 dollar puli bormi o'zi? Shuni 10000 dollar bormi? Siz mana bu yoqda pulingizni tiksiz kerak. 10 dollarni tiksiz kerak. Sabr qiling, 10 dollarni 20 qiling. 20 dollarni 100 qiling. 100 ni 200 qiling. 200 ni 500 qiling. 1000 qiling. 2000 qiling. 5000, 10000. Buqa nima ketyapti faqat bizga? Plan, pa planim qachon kelganda sabr bilan yopamiz, sabr bilan ochamiz, pa plan o'tirish kerak. Plan bilan o'tirmadingizmi? Uji ayb o'zingizda planni. Buzdingizmi? Bo'ldi. Всё. Siz faqat minusga qarab ishlaysiz. Bo'ldi, chunki siz nima yo'q? Sizda sabr yo'q, plan yo'q, harakat yo'q. Bo'ynaga o'rgatilgan narsani qilmayapsiz. Faqat aybdor kim bo'ladi? Faqat biz bilan. Shuning uchun agar plan bo'yicha, sizga o'rgatilgan narsa bo'yicha ishlasangiz, xudo xolasa hech qanaqa minus bo'lmaydi. Bu hali bitta struktura bo'yicha. Buni misol uchun bo'ynaga o'rgatilgan indikator ya'ni bundan oldin o'rgan, hozir buni ham ko'rona misol uchun hammalaring birdaniga bunga o'ta olmaysizlar. Yo, buni ham ko'r. Sizlar market strukturani qaranglar. Mana analiz qilyapsizlar. Xo'p, analiz qilyapsizlar. Analizlaringiz nima? Analizlaringa misol uchun buni aytganimizda, misol uchun pattern hali market strukturasi bo'yicha misol uchun high low, high low bo'lyapti. High low. Endi misol uchun nima bo'lishi bor? Misol uchun low bo'lishi bor bitta. Ya'ni mana bu yerda low bo'lishi uchun chunki korreksiya bir kerak. Xo'p, low bo'lishi bor. Biz bilyapmiz, mana bu yerda resistant, mana bu yerda bitta market strukturasi bo'yicha low bo'lishi kerak. Yo bo'lmasa mana bu yerda supply zone, TCI ni ko'ramizmi yoki boshqa indikatorlarimizni ko'ramizmi? Divergensiya holati balkim bo'lyapti 15 minutlikda pastga ketish. Konkretno xo'p, bu yerda keyin ishonsak bo'ladi. Ikki tomonlama, uch tomonlama sizda bitta, to'g'ri, bitta narsangiz tepaga deb turibdi, qolgan 3 ta, 5 ta, 6 ta indikatorni ko'ryapsiz, pastga deb turibdi. Xo'p, qaysiga ishonasiz? Konechno pastga ketadi. Shu payt pastga kelding, proper stop loss, ya'ni proper stop loss degani, ya'ni mana bunda qo'yasiz, stop loss sizni misol uchun hech qanaqa pulim kuyadi emas, qab kuyish hamada bu. Bu degani, любой professionalman degan trader ham 100 tadan 3 ta, 2 ta minus qiladi. Siz o'ylaysiz, misol uchun men minus qilmayman, ustoz hamma narsani biladi, ustoz vabshe daho, ustoz xudo emas, ustoz ham xato qiladi. Men prosta sizlarga ko'rsataman, nimani ko'rsataman? Men yutayotganimni ko'rsataman. Kim yutqazgani bilan o'zini maqtanadi. Qanishni men ham yutqazaman, menda ham stop loss uradi. Meni to'g'ri likvidatsiya urmaydi, men jin emasman, likvidatsiya mamna qilib qo'yib. Menda ham stop loss uradi, menda ham xatogarchilik bo'ladi, men ham ashibka qilaman. Men ham nima u? Men ham insonman. Shuning uchun bir signal narsa deydi, yo'q, bozorda hech kim garantiya bermaydi. Uji signalman deydimi, boshqa narsa, mana bunaqa deydimi, uji bo'laveringki, uji lahatron, prosta ularda ilmi yo'q, bilmi yo'q, ularga PX deydi-ku, prosta tak strategiyani aytadi, narsani aytadi, biz signal beramiz deydi, signal bilan kuyib ketasiz, ertaga nima deydi? Bo'ldi, o'rniga boshqa signal beraman deydi, pulingiz qaytadi, yana bir signal, uji plus qolmaydi. Biz sizlarga yaxshi signal berdik, buni 10 tadan qandaydir bir 2 ta 3 tasi o'tib qoladi, keyin maqtanib yuradi shu bilan. Mana shuncha kishi nima bo'lyapti, signalimiz ishlayapti, kechagi ishladi-ku, bittasi bilan maqtanib yuradi. Yo'q, bu yerda unaqa gap ketmayapti. Stop lossni o'rgatmaydi, sizga market strukturani o'rgatmaydi. Va shunga o'xshab mana bu yerda stop lossni qo'ying, misol uchun 1 foiz, 2 foiz. Siz risk management deyilganda nima u? Riskni manage qilish, ya'ni riskni manage qilish degani mana boshqarish, ya'ni siz riskingizni boshqara olmadingizmi, riskingizni kontrol qila olmadingizmi? Qanishni kuyasiz. Bu hamma o'yin risk. Sizni tug'ilishingiz misol uchun risk. Vabshe-to dunyoga kelishimiz o'zi risk-ku, hozir mana ertaga o'lishimiz bor-ku. Hozir mana Bitcoin tepaga ketamiz deymiz. Tepaga ketmasligi mumkin, pastga ketadi deymiz, pastga ketmasligi mumkin. Misol uchun mana bu yerda men o'lmayman deymi man? Ertaga men o'lishim mumkin yoki siz o'lishingiz mumkin. Hammani u risk. Shuning uchun biz nima qilamiz? Prosta riskni kamaytiramiz. Biz qanday riskni kamaytiramiz? O'zimizni tentakka o'xshab tomdan tashlamaymiz, mashinalar tagiga, kamaz tagiga tashlamaymiz. Risk deymizda o'zimizni saqlaymiz. Xuddi shunga o'xshab siz ham akkauntingizmi bu pul. Bu pulingizni saqlang. Ya'ni stop lossingizni qo'ying, 30%mi, 10% qanchani siz yo'qotishga tayyorsiz? Shu pozitsiyaga kiryapsizmi? 100 dollar bilan kiryapsiz. Siz 100 dollaringizni qanchagacha yo'qotishga tayyorsiz?
10 dolarınızı yo'qotishga tayyormisiz? 20 dolarni yo'qotishga tayyormisiz? 40 dolarni yo'qotishga tayyormisiz? Qanchaga tayyor bo'lsangiz, pajalista kiring, stop qanchaga yutqazishga tayyor bo'lganingizni pulingizni qo'ying. Buni ikkisizni kamaytiring, risk pulga ochko'z bo'lmang. X10, X5, X7 mi necha bo'lsa ham qo'yingda riskga kiring. Mana bu stop lossiz urmasdan pastga tushib ketsa, buning foydasini vaqtiga oling. Bo'ldi, mana shuni holatda ishlashda davom etavering. Mana shuni esingizni o'zi bu hali bitta strategiya o'rgatildi. Bu hali nechta strategiya o'rgataman? Bularni hammasini o'rgatish kerak, o'rgatish bu nima? Bu degani hammasini o'rgatdi. Bu degani siz ham kalayingizni ochib, hammasi bilan ishlab chiqmas. O'zingiz back test qiling, o'zingiz ustida ishlaysiz. Ana shularni sekin-sekin o'zingizga yoqqanini, o'zingizga komfort zona yaratasiz. Ya'ni komfort o'zingizga zo'r iqlim bilan. Qaysi strategiya? Mana shu ustoz, mana shu darsingiz, mana shu strategiyangiz menga yoqdi. Menga market struktura qanaqadir yoqadi. Kimdir aytadi, menga mana SC indikatorlar bilan ko'proq yoqadi. Kimdir aytadi, menga mana liquidity boshqa bozorni boshqa tomonini ko'rish. Bo'ldi, pazar, siz shundan foyda qilyapsizmi? 100 ta o'tilgan darsda misol uchun siz 100 tasini ham qilish shart emas. U 100 tasini qilishsiz, u prosta ko'proq bilishingiz bo'lyapti bozorda. Bo'ldi. Shuning uchun 100 tasini bildingizmi? Bu degani 100 ta o'zingizning komfort zonangizni yaratasiz. Misol uchun menga aytishingiz mumkin, siz ham SC bilan ishlaysizmi? Yo'q, SC bilan ishlamayman, lekin ba'zan SC'ni ochasizmi? Qanchasini ochaman, bir ko'raman, qani nima bo'ladi. Mana bu yerda misol uchun markaz strukturani qanaqadir bir niyabichni bir jinnicha yurish qilib qoladi Bitcoin. Shu paytda bunday bir qaraymanda, nima uchun bu bunaqa holat ketyapti? Toshma, bu SC bo'yichami yo bo'lmasam bu bo'yicha qanaqa holat bo'lyapti bozor, nima bo'lyapti bozor deb bunday bir qiziqib qarayman. Shunga o'xshab sizga ham shunaqa maslahatni beraman, ya'ni o'rgatilayotgan bundan keyin endi bolalarga misol uchun buni oxirida ba'zilarga oxirida aytamiz, unaqa tuda suda deb nima qilgandim. Juda ko'p gaplar bu sizlarga boshidan uch aytib qo'yapmanki, yo'q. Hozirchalik bitta narsani o'rgatdingizmi? Bo'ldi, bu bo'lmasa ekan unaqa narsa emas. Sekin-sekin o'rgansangiz, xudo xolasa, hammasi chotki bo'ladi. Mana shu narsani hali bitta mana shu essini bugunga tushuntirmoqchi edim. Yana buni yanada mukammallashtirib boshqa-boshqa indikatorlarni o'rgatayotgan paytim, strategiyalarni o'rgatayotgan paytim, bu bilan yana mustahkamlab nima qilib boramiz. Ba'zan bu xamir bo'yicha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Kimda qanaqa savol bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Sherxon savol bersinlar. Sherxon birinchi salom berdi. Sherxon. Siz qarang, mana bu anavi bullish bearish va candlestick patternlar bor-ku. O'shanga neutralim degani bor-da, u qanday siz tushunmadim shunga. Neutral degani o'rta, o'rta degani. Как tepa ham emas, pas ham emas. Ikki tomon bo'lib turibdi. Neutral bo'lgan zonada mana xuddi aytdim-ku, mana bu yoqda bizda resistance, mana bu yoqda resistance, mana bu yoq misol uchun support. Mana bu yoqqa bo'lib turgan paytimiz biz nima bo'lamiz? Neutral bo'lamiz. Bu yoqqa pozitsiya ochilmaydi. Chunki neutralda biz bilmaymiz, tepa ham ketishi mumkin, pastga ham ketishi mumkin. Tushunyapsizmi? Keyin yana savol bo'ladi siz. Aha, bemo. Voyaga ana o'sha kendi sifatlari 16-chi dars bo'yicha aytdi. Mana bu TE bor-ku. Mana shu bo'yicha ishlatgan payt 200 MA-lar misol uchun trendni ko'rsatadi-ku. Aha. O'shanga narx yaqin turgan payt o'sha 200 MA-ga o'sha pastda tepib turibdi-da, o'shanga keyin pastga shortga deb turibdi. O'sha payt entry candle bo'lsa kirib ketaversa bo'lam. Yo'q, qarang, endi qarang, men sizga bitta narsani tushuntiraman. Mana bu yoqda misol uchun ketyapti. Hozir mana bu yoqda 200 MA, mana 200 MA-ga tegdi. 200 MA-ga tegdi. 200 MA-ni faqat siz 200 MA-ni o'rgangansiz, 200 MA-ga tegib mana bu yoqda kirsangiz edi, mana bu yoqqa kelib tepaga ketib qolib siz hozir kuygan bo'lardingiz. Lekin bitta mana shu indikatorni o'zi nima deyapti? Kirma pastga. Bu 200 ga kelyapti, lekin kirma deyapti. Chunki mana bu 200 MA ham bu nima u? Indikator. Demak, bu indikatorga ishonish kerakmi? Bunga ishonish kerakmi? Ikkalasiga ham, ya'ni bunga ham, bunga ham. Undan ko'ra ko'proq siz nimaga ishonasiz? Market strukturaga ishonasiz. Market struktura bo'yicha, misol uchun agar e'tibor bersangiz, pastga ketyapti, mana bunaqa holat bo'lyapti, men pastga kirmayman. Qachon pastga kiraman? Qachon pastga ketib, mana bu yana tepaga qilib, mana bunda pastga qilsa, shu payt men kirib olaman-ku, nima uchun? Chunki bu mana bu yoqda nima bo'lyapti? Mana bu yoqda high, low, high, low. O'sha
Yana hay bo'lyapti. Men bu yoqda ahmoq emasman kirib. Hozir kimdirlar bir qiziqadi-ku mana bu yoqdan ishlab berishga. Mana bu yoqqa ketganda mana bu yoqqa. Yo'q, unaqa qiziqmang. Siz qachon qiziqing? Qachon ketsin? Pastga yana ketsin. Yana low bo'lgandan keyin bunga emas. Yana bitta hay qilsin-da mana bu yoqqa yana bitta low qilgandan keyin siz nima deysiz? Market strukturasi buzildi. Bizda endi confirmation bor. Endi ozgina kutib turasiz. Mana bu yoqqa qizil bo'lganda bang siz pastga kirasiz ki, nima uchun? Chunki market struktura baribir bozorda muhim rol o'ynaydi. Indikator ham, bu indikator ham 200 ham nima bo'ladi? Dam beradi. Shuning uchun bu market struktura juda ham muhim, qiziq, nima deydi buni? Kerakli bo'lgan narsa uni misol uchun o'rgatiladi. Lekin buni o'zgarishda sal mehnati, qiyinchiligi bor. Lekin hech qanaqa parod qilmaydigan narsa. Uni vaqti bilan o'rganamiz. Çünkü mana bu diamond o'ziga ham diamond birga ham market struktura bo'yicha likvidatsiya mana bu order bu mana qanaqalar darslarimiz qolib ketdiki orada har xil bir musurlar chiqqan uchun bunaqa narsalar oramizda bor unaqa narsalar haligacha misol uchun nima sizlarda misol uchun aytmayapman sizlarda yo'q unaqa shuning uchun hozir mana bu yerda diamond birda ancha nima qilib darslar o'tmadim narsa bo'ldi shu davomida dars o'tmaysizmi tuda suda pulni berganmiz deganlar chiqdi mana qilamda qilar chiqdi bular sekin tozalandı. Shunga bo'ynaklar tozalandi, narsa bo'ldi. Hozir mana bu yerda edi. Saralash bo'lganda asabingizga tegib. Ha, shunday saralash bo'ldi, narsa bo'ldi. Endi nima deydi? Mana shu ma'noda ularga nima qildi? Endi nasib xudo xolasa sizlarda ham misol uchun oralaringizda misol uchun shunaqa ulam chiqmasin-u. Bu balki misol uchun bo'lishi ham mumkin narsa o'zlaringiz ham ko'rdinglar umuman o'ylamagan odamlaringiz ham misol uchun bir orada chiqib qoldi bir orada chuqurib bordim bilsalaring shunda qo'yib har xil narsa bor har xil holatlar bo'ladi nasib xudo xolasa lekin men aytganimdek shu diamondni o'zida hech kim yo'qki traders bo'lmasdan ketmaydi lekin sizlardan bitta narsa talab qilinadi sal sabrli bo'ylar shtob odamini topib o'rgataylik bir qayerdagi bir iflos kamasda haqiqatan shu odami bor odam ko'rgansa ertaga nima bo'lyapti ertaga arziydi shu odamga o'rgatsangiz misol uchun atomni bomba deydiku bir yaxshiga bersangiz u hayotda otmaydi lekin atomni bombani bir yomon odamga bersangiz u bir kunda nima qiladi pichoq ham xuddi shunaqa birovga yaxshiga yomonga bersangiz birovga tiqadi oshpazga bersangiz chiroyli ovqatlar qilib beradi trader ham xuddi shunaqa narsa bir yaxshi odamga bersangiz ertaga bir pulini topib ertaga bir jamiyatga foydasi tegmaydigan bir maraz bo'lib yetishadi undan ko'ra u pul topishga ham arzimaydi bunaqa odamlar shuning uchun bir yaxshi odamlarga o'rgataylik bir yaxshi odamlar pul topadigan bo'lsin qolganlar mana shunaqa maraz bo'lib birovni ko'rolmay mana shunaqa birovni izidan gapiradigan bo'lib sastib yuraversin shuning uchun bu yoqda sal ozgina sabrli bo'lamiz xudo xohlasa foyda qilamiz shunga o'xshab mana SC ham misol uchun qizil chiqdi bunga ko'rib hozir kiramizmi ustoz deganda yo'q mana bu yopilishini kutamiz birinchi navbatda buni yopilishini kutamiz ikkinchi navbatda mana bu yoqda boyna o'rgatilgan narsada rezistent bormi bor ikkinchi navbatda yana misol uchun divergence mana MACD'ni ko'rasizmi yo bo'lmasam boshqa divergence holatda divergensiya ya'ni divergensiya bo'lyaptimi divergensiya bo'layotgan holat bo'lsa keyin уже bizga bitta bu bor deyapti market struktura ikkinchi bor deyapti misol uchun bu ham bor uchinchi navbatda biz divergensiya holati bormi bor keyin sekin mana market struktura buzildimi to'rtinchi уже bor уже siz nima bo'lasiz 1000% uveren siz trillion dollar tiksangiz уже buyoqqa siz nima u uverensiz lekin bu degani trillion dollar tikasiz degani emas просто uverensiz risk managementni olasiz shu 1000 dollar plus bormi 10% tikasiz 100 dollar plus bormi 20 30 10 5 dollar 1 dollar kerak bo'lsa tikasizda пожалуйста risk qilasiz mana shu yoqqa kirasiz mana bu yoqqacha keladi yana уже salbiy holatlar bo'lyapti pozitsiya paytida dang chiqib ketasiz zato siz nima qiladiz qilmadingiz siz zato zarar qilmadingiz главныйsi bu yoqda zararni kamaydi mayli iloyim biz 1000 dollar bilan yo 100 dollar bilan 3 dollar 5 dollar pul qilaylik zato biz pul qilyapmiz главныйsi biz nima bo'lmaylik biz zarar qilmaylik bo'ldi mana shu narsa zararni oldini olishimiz kerak treyderlikda faqat yutish emas biz faqat foyda qancha bo'lishidan qat'iy nazar 100 so'mmi 50 so'mmi 5 so'mmi bo'lishidan qat'iy nazar biz foyda qilaylik-ku lekin biz bu yoqda pul yo'qotmaylik bo'ldi mana shu narsa u risk management boyagi plan bilan o'tirish shoshilmaslik bu yoqda xudo xohlasa 3 oygina o'z darsimiz darslarni tugataylik darslarni esonoma olib bu yoqda misol uchun bundan hali zo'r darslar bor narsa bor ularni o'taylik
Keyin xudo xolasa nima qilasiz? Bemalol pozitsiyani ochib, 3 oy, 4 oy, 5 oy davomida pulsiz, 6 oy davomida pulsiz yurgan holatingiz xudo xolasa 2-3 oyda ishlab chiqarib olasiz. Lekin hozir bu yerda sal sabr qilishingiz kerak. Bo'ldi, mana shu narsa. Rahmat sizga. Yani bitta savolim bor edi. Bemalol beravering, beravering. Ustoz, demoshot bilan ishlab turish kerakmi yo'qmi? Endimda ko'z o'rgan mana trading ko'zi. Agar yo'q, misol uchun shu narsa demoshotni ham ochib 100 ming dollar, 50 ming dollar qilmangda, demoshotni ham xuddi realni mana shuncha pul bilan kira olaman men. 1000 dollar plus bormi? 1000 dollar bilan kira olaman. Risk management plan bo'yicha 10 dollar, 20 dollar, 30 dollar tikishim kerak. Ustoz shunday degan 1% 10% pulimni tikishim kerak deysiz. Mana shu bo'yicha kirib, pajalasta ishlayvering. U hech qanaqa nima yo'q. Problema yo'q unga. Lekin prosta bir xillar bor. Demo ekan deb 10 minglik, 100 ming dollarlik demo ochadi, unaqa pulni hayotida misol uchun topolmaydi. Keyin ertaga 10 ming, 20 ming, 50 ming tikib, bunda chiqsam 500 ming bo'lardi, 50 ming bo'lardi pulim tuda-suda. Yo'q, unaqa narsa kerakmas, unaqa pul sizda yo'q-ku. 500 ming, 1000 dollar tik, 10 ming dollar tikishingiz uchun siz sotsizda 100 ming dollar pul bo'lishingiz kerak. Mana oddiy o'zi mana shu kuni futures 4 ming dollar ochganimda 40 ming dollar shotimda bo'ladi 10% ni ochdim. Ya'ni uverimman misol uchun tushishiga. Lekin shaxda ham misol uchun nima qilyapman? Risk managementni. Mayli, futures ham menga kerak emas uni. Lekin baribir nima u odat uji. Ana shunday o'zingizga odat yarating. Siz risk managementni doim ushlab, plan bo'yicha o'tirishni odat yarating. Uni qayta-qayta xalislarning miyalaringiz qayta-qayta aytamanki, ertaga nima deydi? Biror narsa bo'lsa, narsa bu. U meni nimam bo'yicha, gapim bo'yicha qilgan bo'lsangiz, xudo xolasa minus ketmaysiz. Lekin o'zingizni egoizm mandaqa narsangiz bo'yicha minus bo'lib, ertaga mana bu yoqda Mumbai sasdi, yo bo'lmasa meni sasdi, yo bo'lmasa mandaqa ishlar qilmaylar. Iltimoslar. Siz shuni 100 MA bilan ishlasa bo'ladimi yo'qmi? Tushmadim. Shu 100 MA bilan ishlasa bo'ladimi yo'qmi? Mana shu indikator bilan. Bo'ladi, bo'ladi, aytyapman-ku. Hamma narsa bitta, bittasiga qarab qolmaysiz. 100 MA mi bitta confirmation beradi sizga, prosta bozorga kirishingizga. Bunga qaraysizmi? Yana bitta confirmation beradi. Market structure ham yana bitta confirmation, MACD oldin o'rgatilgan narsalardan 3 ta 4 ta narsami bozorga prosta uvering kirishingiz uchun nima bo'ladi? Attak misol uchun mana shuni o'zidan ishlasangiz, mana shu odam misol uchun kirganingizda ham mana shu yoqqa tegib qaytib ketdi, bu yoqqa ham tegib qaytib ketdi misol uchun. Bu yoqda ham ishlasangiz bu bo'ladi. Lekin mana bu yoqqa tegib qaytib ketmadi. Mana bu yoqda kuygan bo'lardi. Mayli, lekin siz risk management konkret oldingiz. Siz mana bu yoqda risk tizdi. Shunchagacha risk qilaman, stop 100 dollar tikdim. Men 100 dollarimga 0.30, ya'ni 3% 5% deganim 100 dollar bir 5-10 dollar minus bo'lishiga men tayyor bo'lib tikdim degan holatingiz mana bu yoqda prosta stop loss siz urgan bo'lardi. Mayli, bu yoqda. Zato siz bu yoqda undan oldin 2 marta foyda qilgansiz. Bo'ldi, mana shunda 200 bo'yicha o'zi ham ishlasangiz bo'ladi. Bende sizden rahmet cevabım. Al bileyim. Davran aka bemalol. Hasan aka yaxshi misiz? Allohga shukr. Mana mavzudan tashqari savol bor. Mana stop loss bilan take profit qo'yishlar shuna bir dars bormi yo'q darslik keyinchalik? Yo'q, dars bor. Qarang, o'zim men futuresni nima qilmayman, o'rgatishni nimam yo'q, lekin take profit menda odatda take profit target ya'ni bo'lmaydi. Targetim deganim bo'ynagim amda qilib ketaveraman men odatda. Lekin agar sizga target deb aytsangiz, oddiy target sizda x sizga qarab 10x mi 20x mi 100x bo'ldi, 100% bo'ldimi, 110% bo'ldimi plusni oling. 100%, 30%, 40%, 50% normalni pul. Normalni pul qilsa bo'ladi. Ana shu bilan faqat sabr bilan qilsangiz, hali uni o'rgataman. Xuddi diamond birga o'rgatganimda ularga ular hozirchalik 100%, 50% bayaqa tursin. 5% ushlasa xursand uji ular. Shuncha boshqacha bir strategiya o'rgatganman. 5% ushlaydi faqat. Bo'ldi, yetadi mana shuni o'zi ularga. Mana shuni o'zi boy qiladi ularni. Shuncha mana shunaqa strategiya bo'yicha ishlasa, mana bu yerda ishlasangiz ham 5% ushlashga harakat qiling. Sizga yetadi. Bu degani siz 5% mana bu yerda 100 qilyapsiz. Kimdirlar ko'ryapman, 100 qilyapti, narsa qilyapti. 3%, 5%, 6% degani 20x, 10x bilan ham 100x, 100% 60% 120% bo'lyapti. Shuncha foiz bo'ldimi? Bo'ldi. Targetingiz, take profitingiz mana shu bo'ladi. Take mana shu bo'ladi. Stop lossga kelsak, stop lossingizni ham buni aytganimdek 100 dollar tikyapsizmi? 1% agar 100x bilan kirsangiz 1% degani. Bu degani 100x bilan kirsangiz mana bu yoqqa kelganda siz 100 dollar plus yo'qotasiz.
20 foiz bilan kirganingizda, 22x bilan kirganingizda sizda misol uchun mana bu ko'proq bo'ladi, lekin siz qancha pul yo'qotishga tayyorsiz? Ya'ni 100 dollar bilan kirsangiz, 10 dollarni yo'qotishga tayyormisiz? Значит, stop lossingiz 10 dollarga stop lossingizni qo'yishingiz kerak. Kalkulyatsiyasini qilasiz. Ya'ni siz 20x bilan kirgansiz, 100x bilan kirgansiz, 20 dollar minus bo'lishingiz uchun siz mana bu yerda take profitingizni mana shaqingina qo'yishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun 20x bilan qilasizki, sal stop lossingizni mana bu yerga qo'ysangiz ham, siz 20 10 dollar minus bo'lasizda shunda stop lossingiz uradi, mayli zarar bilan chiqib ketasiz. Bu degani o'yin tugadi, hayot tugadi degani emas. Siz mana bu yerda 2 ta 3 ta lab foyda qildingiz, mayli bitta kuyish u treyderlar bo'ladigan holat. Rahmat, rahmat shunday. Mana shunaqa narsa keyingi darslarda bir yana qaytadan ko'rasizlar. Xudo xolasa foydali bo'ladi deb o'ylayman. Qanaqadir savollar bo'lsa, yana bemalol guruhda o'zidan beraverasizlar. Hayotam aytganimda oddiygina mana bu yerda Ismoxon deb taqdirsalaring o'zimda bir daniga ko'rib shu nimalarni yozishga harakat qilaman. Hammaga rahmat. Sog' bo'lamiz. Peace out.